Har kuni men magazindan 80 rublga bitta vafli va 90 rublga bitta bo'lishga qo'limdagi iPhone bo'lsa 17 ming rublga oldim. Agar 80 plus 90 teng 170 ko'paytirilgan 100 kunga hisoblanadigan bo'lsak, pashti 3 oyda telefon cho'ntagida sekin bo'laveradi. Nimagadir erishish uchun nimadandir voz kechish kerak. Savol: bu qurbonlikka bu telefon arziydimi? Bugun aynan shu haqida gaplashamiz. Avval ham aytganman, 13 dizayni menga juda ham yoqadi. Ayniqsa kamerasi 45 gradusli, orqa qismi stiklo, yon ramkalari alyumindan qilingan. Telefon vobshe o'zgacha xullas. Lekini bor. Agar besh qo'l ishlataman desangiz, telefon baliqqa o'xshab qo'lingizdan sirg'alib chiqib ketishni boshlaydi. Bu mana shu tomoni noqulaylik tug'diradi. Eng yoqqan tomonlarini aytib o'tib ketadigan bo'lsam, bu telefon kompaktniy, vobshe qo'lga удобный. Eng yoqqan tomoni bir qo'lda ishlataman desangiz, sizda meni qo'lim kichkinaligini ko'rib turibsiz. Agar sizni qo'lingiz ham shunaqa kichkina bo'ladigan bo'lsa, ekranni u tomonidan bu tomonga bemalol bir qo'lda ishlatsangiz bo'ladi. Vobshe razmeriga respekt. Xullas, telefon ixcham, kompaktniy, cho'tki, yoqimli, dizayn chiroyli. Xullas, hamma tomondan galochka qo'ysangiz bo'laveradi. Bu telefonga, dizayniga gap yo'q. Respekt. Telefonda ekrani haqida gaplashadigan bo'lsak, telefonga oltin standartli 6.1 dyumlik OLED Retina o'ta sifatli displey qo'yilgan. Cho'lka va 60 gradusni hisobga olmasak, hammasi okey. Ekranning ramkasi ham sezilarli darajada yomon emas. Men o'zim 15 Pro bilan solishtirdim. Ramkasini ham, cho'lkasini ham ko'rishingiz mumkin. Unaqa darajada qo'rqinchli farqga ega emas. Xullas, ekranga chidasa bo'ladi. Juda ham yoqimli. Avvalgi videolarda aytganimdek, buni ekrani yangi chiqqan 16 bilan 17 ga ham qo'yilgan. Xullas, ekran vobshe sifatli, качественный, zo'r, chotki. Ichki qismlari haqida gaplashadigan bo'lsak, telefonda normalniy protsessor turibdi, ya'ni A15 Bionic iOS 26 da o'zini juda yaxshi his qilyapti. Endi 60 Hz ligini hisobiga ozgina qotganga o'xshab tuyulishi mumkin, lekin telefon vobshe ishlash tomonidan, ba'zi zadachalarni bajarish tomonidan umuman muammo qilgan yo'q. Men masalan 1 kun 2 kundan beri ishlatib yuribman, vobshe qotganini sezganim yo'q telefon. Hamma yoqtirgan tomoni iPhone'ni ko'p gapirib o'tirmayman. Kamera qismiga qaraydigan bo'lsak, 12 megapikseldan ikkala kamerasi ham. Yana bitta yangilik tomoni, aynan shu modeldan boshlab kino effekt funksiyasi qo'shilgan. Bu haligi sizga qandaydir kinoshni kadrlarda olishga yordam beradi. Xullas, menga juda ham yoqadi mana shu effekt. Kamerasi vobshe chotki. Portret rejimiga ham ancha sifat qo'shilgan. Xullas, kamera oldingi modellarga nisbatan ancha rivojlangan. Batareykasi haqida gaplashadigan bo'lsak, eng yoqqan tomoni mana shu bo'ldi. Bu telefon nimaga? Chunki 87 ohmli batareykani oldim. Men deyarli 10 soat ishlatdim, telefon qulab ketdi. Deyarli 10 soat ishlatdim telefonda. Shunda ham 10% zaryadi bordi. Bitta narsani eslatib o'tib ketishimiz kerak. Men telefon ishlatsam, polniy yarkisda ishlataman. O'rta yarkisda emas, past emas. Polniy yarkisda ishlataman. Shuni hisobini ham olishimiz kerak. Batareykasiga respekt lekin mana shu joyga. Ozgina yana yoqimsizroq tomoni bor. 18 vatli medlenniy zaryad. Lighting ham medlenniy zaryad. Bu tomonni kamchiliklar hisobiga qo'shsak ham bo'laveradi. Shu 60 Hz, lighting va medlenniy zaryadga. Lekin shu narsalarni hammasini hisobga oladigan bo'lsak ham, baribir eng narxiga stoyishi telefon deb hisoblayman. Chunki nimaga vobshe hozir, ayniqsa hozir olaman desangiz, narxi vobshe chotki. Bu budjetdagi telefon boshqa telefondan ko'ra mana shu telefonni men ma'qul deb hisoblayman. Kamerasi chotki, dizayn yangi, ekran sifatli. Xullas, telefon batareykasi zo'r, ishlataman degan odamga metdan emas, mashetdan ishlataveradi. Eng asosiysi bu hamma fikrlar kaminadan, har doimgidek qaror qabul qilish bo'lsa sizdan. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.